Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Assalomu alaykum yakka kurash sport turlari ixlosmandlari hamda sportuz sayti muxlislari. Bugundan boshlab siz bilan har hafta Fight Club dasturi orqali Kamina Ahmadbek Eshmatov hamda hamkasbim Jalol Ahmedov birgalikda boks hamda MMA olamida ro'y berayotgan voqealiklarni tahlil qilamiz, fikr almashamiz. Xullas, ajoyib loyihaga qo'l urdik. Ha, gapingiz to'g'ri Ahmad aka. Oxirgi paytlarda professional boks hamda MMA, xususan UFC bir nechta katta turnirlari, katta-katta chempionlik janglari o'tkazilmoqda. Albatta, bularning tahlili bilan siz sport muxlislarini birgalikda tahlillashamiz hamda fikr almashamiz degan umiddamiz. Keling, Ahmad aka, avvalo o'sha boks olamida sodir bo'layotgan yangiliklardan boshlasak. Albatta, o'tgan hafta professional boks muxlislarini eng diqqat e'tiborida bo'lgan to'qnashuv bu shubhasiz Aleksandr Usik hamda Anthony Joshua qarama-qarshiligi bo'ldi. Desak mubolag'a bo'lmaydi. Keling shu janggacha bo'lgan vaziyatlar, janggacha bo'lgan voqealiklar haqida to'xtalib o'tsangiz. Chunki jangdan avval boks jamoatchiligi orasida juda ko'p gap-so'zlar bo'ldi, taxminlar bildirildi. To'g'ri, o'z aslida Aleksandr Usik bitta past vaznda jahon chempionligini qo'lga kiritgan, mutlaq jahon chempionligini qo'lga kiritgan va undan so'ng og'ir vaznga qadam qo'ygan. Keling, uning avvalo statistikasi bilan tanishtirib o'taylik. Aleksandr Usik faoliyati davomida jami 19 ta jang o'tkazgan va ularning barchasida g'alaba qozongan, bironta mag'lubiyat yo'q. G'alabali janglarining 13 tasida raqiblarini muddatdan oldin taslim etishga demak erishgan, muvaffaq bo'lgan va qisqa vaqt, mana shunday qisqa, ya'ni kam sonli janglar bilan u allaqachon bir vazn toifasida, ya'ni o'sha bitta past vazn toifasida mutlaq jahon chempionligini qo'lga kiritib o'tgan, xususan o'sha WBSS, ya'ni buni Muhammad Ali trofi kubogi ham deb atashadi. Mazkur turnirda Aleksandr Usik bevosita ishtirok etgan, u paytda WBO chempioni edi va mana shu turnirga qo'shilganidan so'ng bir qancha kuchli bokschilarni mag'lub etgan holda chempionlik kamarlarini bosqichma-bosqich qo'lga kiritib borgan desak bolag'a bo'lmaydi. Xususan Marko Huk, germaniyalik bokschini o'z uyida mag'lubiyatga uchratgan Mairis Breidis, latviyalik bokschi, uni ham o'z uyida Rigada mag'lubiyatga uchratgan, xususan WBSS finalida rossiyalik bokschi Murat Gaziyev bilan Rossiyada jang qilgan hamda mutlaq jahon chempionligi, ya'ni to'rttala kamarni qo'lga kiritgan bokschi hisoblanadi. Mana shu Murat Gaziyev bilan bo'lgan jangi Usik faoliyati davomidagi eng pik nuqtaga chiqqan, bir yuqori formada o'tkazgan janglardan biri desak mubolag'a bo'lmaydi. Undan so'ng esa bir marotaba o'z kamarlarini Tony Bellowdan himoya qilgan hamda og'ir vazn toifasiga qadam qo'ygan. Og'ir vazn toifasida Joshuaga qadar, ya'ni ikki marotaba jang o'tkazdi. Ularning birida o'sha Amerikada Chicago'da o'tkazilgan jangda Chaz Witherspoon bilan ilk o'sha super og'ir vazn toifasiga o'tgandagi ilk jangi hisoblanadi va uni 7-chi raundda muddatdan oldin mag'lubiyatga uchratgan. Shundan so'ng aslida o'zi bitta past vazndan og'ir vazn toifasiga, bu barcha vaznlarda amal qiladi, endi men Usik uchun aytayapman, bitta past vazn toifasidan super og'ir vazn toifasiga o'tgandan keyin qoida bo'yicha ko'pgina chempionlar yuqori vazndagi chempionlik kamarlari uchun ham da'vogarlik maqomini qo'lga kiritadi. Bu aynan Usik WBO yo'nalishida, ya'ni o'zi uchun birmuncha qulay bo'lgan, birdaniga o'sha mandatory challenger deydi buni, rasmiy da'vogar sifatida e'tirof etilgan aynan mana shu jangdan so'ng va o'zi o'sha paytning o'zidayoq Anthony Joshuaga tegishli bo'lgan WBO kamar uchun xohlasa visib tashlay olar edi va bevosita tashkilot bilan kelishgan holda ham mazkur jangni oldinroq tashkil etish unda imkoniyati bor edi, lekin Usik hali shoshilgani yo'q. Mana shu o'tgan yil 2020-yilda Britaniyada tashkil etilgan jangda u Derek Chisora'ni mag'lubiyatga uchratdi. Bilasizmi, mana shu janglar Aleksandr Usikning faoliyatidagi qaysidir ma'nodagi og'ir va super og'ir vazn toifasida o'tish janglari bo'ldi desak, moslashuv jarayoni bo'ldi. Endi Anthony Joshuaga biroz to'xtalib o'tsak, Anthony Joshua, shu o'rinda bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Aleksandr Usikdan avval, yanglishmasam, Evander Holyfield ham shu yo'ldan borganda. Albatta, Evander Holyfield ham xuddi Aleksandr Usik kabi
o'sha yarim birinchi yarim og'ir vazn toifasida chempionlikni qo'lga kiritgan hamda og'ir vazn toifasiga o'tib, og'ir vazn toifasini ham yaxshigina demak titratgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayniqsa o'sha Mike Tyson bilan janglari bevosita Lennox Lewis bilan bo'lgan janglar yoki bo'lmasam biz uchun begona bo'lmagan, ya'ni o'sha Ruslan Chagayevning sobiq raqibi chempionlikni qo'lga Ruslan Chagayev aynan o'sha bokschidan, rossiyalik bokschidan chempionlik kamarini qo'lga kiritgan edi va aynan o'sha raqib bilan ham Evander Holyfield jang o'tkazgan. Endi Anthony Joshua haqida ham biroz to'xtalib o'tsak, Anthony Joshua faoliyati davomida o'sha oxirgisi bilan qo'shib hisoblaganda 26 ta jang o'tkazgan, ularning 24 tasida g'alaba qozongan va usikdan mag'lubiyati, shu bilan birgalikda undan tashqari yana bir mag'lubiyati bor. Bilamiz, yaxshi bilamiz, Andy Ruizni qabul qilib olingan. G'alabali janglarini 22 tasida raqiblarini muddatdan oldin mag'lub etishga demak erishgan. O'z aslida Anthony Joshua boshqa bir raqibga qarshi ringga ko'tarilishi kerak edi. Barchamiz bilamiz, butun dunyo buni kutayotgan edi, ya'ni o'sha Tyson Fury bilan bo'lajak jang, ammo keyinchalik Fury va Wilder o'rtasidagi tag tugallanmay qoldi. Wilder qora botirlik qildi, deng bunga. Shunday desa ham bo'ladi. Tugallanmay qolgan ishi bor ekan, sud orqali mazkur jangni bekor qilishga muvaffaq bo'ldi, qo'lidan keldi va Anthony Joshua bilan jangni qo'lga kiritdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Endi jangdan oldin bilasizmi, juda ko'p fikrlar bo'ldi. Shaxsan o'zingiz ham kuzatgan bo'lsangiz kerak, sizni o'zingiz ishonganmidingiz Aleksandr Usik mana shu jangdan oldin qaysidir ma'noda super og'ir vazn toifasida bir o'zini o'rnini egallaydi, haqiqatdan ham yuqori janglarda ishtirok eta oladi deb o'ylaganmidingiz sahnadagi? Bilasizmi, Usikni maktabiga maktab zo'r yo'lga qo'yilganku, uni havaskor boksdagi faoliyatidan kelib chiqib, uni texnikasi, oyoq harakatlaridan kelib chiqib, uni og'ir vaznda ham yaxshi natijalar qayd eta oladi deb o'ylagandim dastlab o'tganda. Keyin ikkita jang o'tkazdi, o'sha Chisora bilan o'tkazdi, lekin men kutganchalik harakat qila olmadi. Shuning uchun biroz shubha bor edi. Bo'lib ham Angliyada bo'lyapti jang, o'z uyida Joshua harakat qilyapti. Shu nuqtai nazardan biroz shubha bor edi, lekin Usikni darajasiga ishongandim. Mag'lub eta olsa kerak, aynan ushbu jangda o'zini yuqori klassini ko'rsata olsa kerak deb taxmin qilgandim. Lekin aniq yuta oladi, 100% yutadi degan fikrda emasdim, biroz shubha bor edi. To'g'ri, ko'pchilik o'sha jahon boks olamini kuzatib boruvchi muxlislar, shu bilan birgalikda ekspertlar ham aynan mana shunday fikrlagan bo'lsa ajab emas. To'g'ri, Usikning mahoratiga shubha yo'q, uning mahoratiga shubha yo'q. Lekin o'sha super og'ir vazn toifasiga endi o'tgan davrdagi ikkita jangi birozgina boshqacharoq bo'ldi. Ya'ni u uchun balki bu o'tish jangi bo'lgandir, balki Usik o'zining imkoniyatlarini o'sha janglarda to'la ochmagan bo'lishi ham mumkin. O'sha imkoniyatini yuqori janglarga olib qo'ygan holda bemalol ikkita raqibni mag'lubiyatga uchratish qanday qiyin, u darajada bir qiyinchilikka uchradi desak ham. Endi bu baribir super og'ir vazn toifasida agar to'laqonli o'zini imkoniyatlarini ochmasa, ular yutib qo'yishi mumkin edi-yu. Shuning uchun baribir moslashuv jarayoni desak to'g'ri bo'lsa kerak. To'g'ri, shunaqa desak ham bo'ladi. Baribir Usik uchun yangi vazn toifasi, bu yerda zarbalar birmuncha og'irroq bo'ladi. Raqib qolaversa Usikning bo'yi ham o'sha biru gabariti 191 sm. Birozgina Joshua Furylarga taqqoslaganda birozgina kichkina, kechagi jangda ham bu narsa o'sha ko'rindi, yaqqol ko'rindi. Shu bilan birgalikda ozgina o'z uchun vazn ham to'plashi kerak edi bu vaznda. Demak, to'laqonli o'zini ko'rsata olishi uchun. Endi janggacha bo'lgan voqealar to'g'risi juda ham bir ko'p mediani oldida gap-so'zlar bo'lgani yo'q. Ya'ni bokschilar o'zaro PR nuqtai nazardan gap so'zlarni bir-biriga tashlashgani yo'q. Asosan Usik o'zining hazilomuz videoroliklar orqali mashg'ulot jarayonidan har zamonda bir viziflar tashlab turardi. Joshua, men seni kutyapman degan ma'noda. U imidji ham boshqacha chiqdi, Jokerga o'xshab. Ha, press konferensiyalarda, press konferensiyada o'zgacha bir uslubni namoyon qildi desak ham xato bo'lmaydi.
Endi bevosita jangga to'xtalib o'tsak, Usikni Joshuadan ustunlik jihatlari nimada bo'ldi? Joshuada bu jangga nima yetishmadi? Bilasizmi, Usik osha havaskor boksda faoliyat olib borganda raqiblariga juda ham bir katta bosim uyushtirmaydi, u har doim qarshi hujum ishlaydi. Shu bilan birgalikda juda ham u himoyasi yopiq bokschi hisoblanadi. Kamdan-kam xato qiladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Va mana shu jangda ham bu narsa bevosita ko'zga tashlandi. U asosan qarshi hujum ishlaydi va raqibning xatosini kutgan holda hujumga o'tadi. Usikda bir yaxshi harakati bor, ya'ni har doim bir qo'l himoyada, bir qo'l jibga tayyor. Hattoki uni qo'li Joshuaga nisbatan qulochi, ya'ni kichikroq bo'lsa ham, Joshuaga jangni boshidan oroq jeblarni o'tkaza oldi. Joshuaning xatosidan unumli foydalana oldi va uni oyoq harakatlari ham Joshuaga nisbatan anchagina tezroq va yengilroq bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Albatta, bu jangni ko'rgan boks ixlosmandlari hattoki Joshuani super og'ir vaznda qatnashyapti deb ham nima desam ekan, o'ylamasa kerak, chunki super og'ir vaznga nisbatan juda ham yengil harakat qildi, kombinatsion zarbalar juda ham tez. Joshua esa uslub jihatdan jangning ikkinchi yarimida ochiladigan bokschi hisoblanadi. Asosan boshi birinchi, ikkinchi, uchinchi raundlarda raqibini o'rganadi va undan keyin kuchli zarbalar berishni boshlaydi va raqibga bosim uyushtiradi. Ammo bu narsani Usik yaxshigina o'rgangan ekan. Bu jangdan oldin ham Usik shunday fikr bildirdi. Men Joshuaning barcha janglarini kuzatdim. Hattoki havaskor boksdagi janglarni ham kuzatib bordim. Menga jang davomida hech narsa bir ortiqcha men uchun hayron qolarli bir harakatlar Usik tomonidan, Joshua tomonidan bajarilgani yo'q. O'sha men bilgan, men kutgan harakatlar Joshua tomonidan bajarildi va men unga qarshi to'g'ri taktika bilan, demak, jangni olib borishga o'zimda qulay his qildim degan ma'noda fikr bildirib o'tdi. Shu bilan birgalikda Usikning sobiq raqibi Toni Bello ham jang oldidan shunday fikr bildirgan edi. Usikni ringda mag'lubiyatga uchratish juda ham qiyin. Menimcha uni super og'ir vazn toifasida ham mag'lubiyatga uchratadigan bokschi yo'q. U faqatgina bo'yi jihatdan bokschilarga yutqazishi mumkin. Texnika jihatdan va umuman boks jihatdan ko'pchilik raqib, ya'ni deyarli hech kim Usikni mag'lub eta olmaydi degan fikrni bildirib o'tgan va Joshuaning kamchiligi ikkinchi yarimida qo'shaman deganda Usik yana ham faollashdi. Vaqtini kutish bilan o'tkazib yubordi demoqchisizda? Shunaqa demoqchiman, ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha Vasiliy Lomachenko va Tiafimo Lopes jangida ham Lopes muntazam, demak, faol harakatda aktiv bo'ldi, bosim uyushtirdi. Faol bosim uyushtirdi, Lomachenko esa dastlabki raundlarda qandaydir o'ziga o'xshamadi, kutib harakat qildi va aynan mana shu narsa Joshuada ham kuzatildi desak mubolag'a bo'lmaydi. U kutdi, balki bu o'zini o'zi uchun bir maxsus taktika bo'lishi mumkin, lekin bu taktika Usikka nisbatan xato qo'llanilgan ekan. U shu o'rinda bir savol tug'ildi. O'sha jangdan oldin men bevosita sport sus saytida o'zbekistonlik mutaxassislarni fikri bilan qiziqqanimda, professional boks federatsiyasida faoliyat yuritadigan promotor Nabijon Ismonov aytib o'tdiki, Joshuani ko'p gapirishmoqda. Ya'ni gabarit jihatidan katta, zarbasi juda ham kuchlik, Usikni bir zarba bilan uxlatib qo'yish mumkin degan gaplarni ko'p gapirishyapti. Lekin Usik o'sha pastki divizionda kerak bo'lsa Joshuadan ham zarba kuchi jihatidan og'ir bokschilar bilan duch kelgan. Ya'ni Murat Gasiyevni zarbasi bemalol Joshuaniki bilan bahslasha oladi degan fikrni bildirdi. Siz bunga qo'shilasizmi? Bunga qanday qaraysiz? Qisman qo'shilaman, qisman esa biroz o'zimni boshqacha shaxsiyroq fikrim bor desam ham bo'lmoq bo'lmaydi. To'g'ri, Murat Gasiyevning zarba jihatdan kuchiga shubham yo'q. U haqiqatdan ham pancher hisoblanadi, kuchli pancher va zarbasi anchagina og'ir, lekin baribir super og'ir vazn toifasi bu o'zgacha. Xususan Klichkovlar Joshuaga qanday qarshilik ko'rsatgani va imkoniyatni boy bergani shaxsan o'zimiz kuzatganmiz. Baribir meni nazarimda super og'ir vazn toifasidagi zarbalar anchagina salmoqliroq bo'ladi. Buni o'sha Usikning yuzidagi jangdan keyin izlardan ham bilsak bo'ladi. Ya'ni qoshiga adashmasam 10 ga yaqin choq tushgan edi, ko'zlar, qovoqlar shishgan edi.
Shu bilan birgalikda Anthony Joshua'da ham bu narsa kuzatildi. Ayniqsa jangning 10-raunddan so'ng jiddiy jarohat oldi ko'zidan. Fikri bo'yicha o'zini aytgan jangdan keyingi fikri, ya'ni aytib o'tdiki, men 11-12-raundlarda ko'zimni ko'rish darajasi anchagina pastladi. Zo'rg'a turib berdim degan ma'noda, shunda ham yiqilmasdan oyoqda turib bera oldim degan ma'nodagi fikrni bildirib va Usikni darhol revanchga chorladi. Bilasizmi, o'sha avvalgi savolni nimaga berganligimni yana bir bor aytib o'taman. Ya'ni Murat Gasiyevning zarbasi borasida hamyurtimiz Farux Madaminov bir vaqtlar o'sha professional boksda faoliyat yuritgan va aynan Murat Gasiyev bilan to'qnash kelgan. Bevosita u bilan suhbatda uni fikrlari shunday bo'lganki, Murat Gasiyevdagi zarbani hech kimda his qilmaganman. Juda ham kuchli zarbasi deb aytib o'tganda, bu ma'lumot tariqasida aytib o'tdim. Navbatdagi savolga o'tsak, o'sha revansh borasida fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, Usik Joshuaga revansh bera oladimi? Bu borada majrum promotorlik kompaniyasi anchagina puxta ishlaydi desak mubolag bo'lmaydi. E'tibor bergan bo'lsangiz, Joshuaning oldingi janglarida, shartnomalarida ham revansh bandi kiritiladi. Endi revansh bandi kiritilishi har doim ham bo'lavermaydi. Misol uchun bokschi, har qanday bokschi majburiy himoya jangini o'tkazayotgan vaqtda u revansh berishga, demak, agar mag'lub bo'lgan taqdirda raqibdan revansh olishga har doim ham haqli bo'lavermaydi. Chunki majburiy himoya janglari o'z nomi bilan bu bokschini o'sha har muddat ichida o'tkazadigan kamarlar himoyasi tashkilot tomonidan buyuriladigan kamarlar himoyasi bo'ladi. Va bu jang uchun asosan revanshlar kamdan kam o'tkaziladi. Shunda ham agar mag'lub bo'lgan, ya'ni g'olib bo'lgan bokschi revansh bersa. Ammo majrum promotorlik kompaniyasi borada anchagina puxta ish olib boradi. Bilamiz, o'sha Andy Ruiz bilan bo'lgan jangni eslaysiz, Anthony Joshuani. Jang shartnomasiga albatta revansh bandi kiritilgan edi. Bu revansh bandi qachon amal qiladi? Agarda chempion yutqazib qo'ysa. Ya'ni Joshua Andy Ruizga yutqazsa, Andy Ruiz unga revansh beradi. Agar Joshua yutqazsa, hamma o'zini yo'ldan davom etadi degan ma'noda band kiritiladi har doim. Bu promotorning ustamonligi desak ham, ehtiyotkorligi desak ham bo'lar bo'lmaydi. Lekin Usik bilan bo'lgan jangda bu band kiritilishi majbur emas edi. Ya'ni Usik bu bandga rozi bo'lmasa ham bo'lardi. Lekin Joshua shunday taklif berganki, Usikni qiziqtirgan bu taklif hamda mazkur taklifga rozi bo'lgan. Lekin bu ixtiyoriy bo'lgan. Va mening bilishim bo'yicha jang shartnomasida revansh bandi kiritilgan va katta ehtimol bilan keyingi mazkur bokschilarning keyingi jangi albatta o'zaro revansh jangi bo'ladi. Balkim endi oraliq janglar bo'lishi ham mumkin qaysidir ma'no, chunki Anthony Joshuani holatini tekshirib olish uchun, testdan o'tkazib olish uchun yoki bo'lmasam jiddiy jarohatlardan keyin qay darajada tiklana olishini bir testdan sinovdan o'tkazish uchun balkim oraliq janglar bo'lar, lekin aminmanki revansh jangi albatta bo'ladi. Menimcha juda qimmatli ma'lumotlarni aytib o'tdingiz. Shu ijtimoiy tarmoqlarni kuzata turib, muxlislarni o'sha Teofimiy Lopes hamda Vasiliy Lamachenko jangidan so'ng revansh bermadi-ku Lopes. To'g'ri. Menimcha bunga oydinlik kiritildi, keyin yana ham batafsilroq shu mavzuda. Ha, boya aytganimdek, bu narsa asosan promotorga bog'liq va majrum promotorlik kompaniyasi bu borada har doim o'zining ishini amalda ham juda ham ajoyib tarzda edikirin, ajoyib tarzda amalga oshiradi va o'zining deyarli barcha bokschilariga agar yutqazib qo'yadigan bo'lsa, revansh jangi o'tkazish bandi shartnomaga kiritadi va bundan farqli o'laroq Toprank promotorlik kompaniyasi hamda uning rahbari Bob Arum Vasiliy Lamachenkoga qarshi, ya'ni Teofimo Lopesni va Vasiliy Lamachenkoga o'rtasidagi o'zaro jang uchun revanshini kiritmagan va bu Arumning uslubi ham deb aytish biroz to'g'ri desak bo'ladi. Chunki Arum asosan bitta jang o'tkazadi va o'sha jangni yuqori darajada tashkil qiladi. Shu bilan birgalikda menimcha Vasiliy Lamachenko va Teofimo Lopes o'rtasidagi revansh Lopes uchun biroz xavfliroq jang ham bo'lardi desak, menimcha to'g'ri bo'ladi va Lopes bu jangga rozi bo'lishi juda ham qiyin bo'lsa kerak. Chunki to'g'ri o'sha jangda Vasiliy Lamachenko mag'lub bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin
Vasiliy Lomachenko hali yiqilgani yo'q, ya'ni singani yo'q. Albatta. U hali ham mana shu yengil vazn toifasida har qanday bokschini mag'lub etishga kuchi yetadigan va potensiali dominant. Tushunarli. Keling endi Aleksandr Usik hamda Joshuaga qaytamiz. Jangdan so'ng bokschilar o'zaro bir-biriga hurmat ko'rsatdi. Keling o'sha jangdan keyingi voqealiklar, fikrlar va statistika haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. To'g'ri, jang statistikasi zarbalar soni shuni ko'rsatadiki, deyarli Usik, Aleksandr Usik Anthony Joshuadan ko'ra har borada, ya'ni jeblar, kuchli zarbalar yo'naltirish va aniq ochkoga ishlaydigan zarbalarni Joshuaga nisbatan deyarli har raundda birozgina ustunlik bilan, demak, o'ziniki qilgan va ko'pchilik Usikning katta ustunlikdagi g'alabasini demak, taxmin qilgan. Bu narsa o'zaro hisobda ham aks etdi desak bo'ladi. Demak, jangni boshqarib borgan hakamlar 117 yo 112, 115 yo 113 va 116 yo 112 hisobida Aleksandr Usikning g'alabasini qayd etishdi. Lekin ba'zi boks ixlosmandlarini o'zim shaxsan kuzatdimki, 115 yo 113 hisobi bu birozgina yaqin hisob. Yo'q, aslida Usik undan ham kattaroq hisob, ya'ni nisbatan teng bo'lmagan jangda g'alaba qozondi. Endi chempion mezbonlik faktori barbar rol o'ynagan. Kattaroq hisobda g'alaba qozonish kerak edi degan ba'zi fikrlar ham uchratdim, to'g'risini aytsam. Va nima bo'lgan taqdirda ham bu jangda har qanday holatda ham o'zi g'alaba qozondi va o'sha jangdan keyin ham bokschilar bir-biriga o'zaro hurmat bildirishdi, birgalikda rasmga tushishdi hamda o'zaro do'stona munosabatda bo'lishdi va Anthony Joshua intervyusida bu narsani ochiqchasiga tan oldi. Ha, men Usikka bu jangda imkoniyatni boy berdim. Bu men uchun katta dars bo'ldi, lekin men bilaman, yana ham yaxshiroq formada Usikka qarshi qayta olaman va men darhol o'zim uchun revansh jangini so'rayman degan ma'noda fikr bildirdi. Usik esa o'sha boya aytganimdek, Joshuadan deyarli ortiqcha harakatlar kutmagani, hammasi o'zining rejasi kabi bo'lganini aytib o'tdi va men hozircha revansh jangiga o'ylayotganim yo'q, hali revansh jangini o'tkazish haqida o'ylayotganim yo'q, hozircha oilam bilan bo'lishim kerak deb Ukrainaga qaytdi va Ukrainada ham yaxshi matbuot xodimlari tomonidan, oilasi tomonidan tantanali ravishda kutib olingan. O'zi bu jang uchun revansh bo'lish qanchalik haqiqatga yaqin? Shaxsan o'zimning fikrim, qaysidir bir bokschilar jarohat olib yoki bo'lmasa faoliyatini yakunlagan bo'lib turib jang o'tkazilmaydigan bo'lsa, faqatgina mana shu faktorlar sabab bo'lishi mumkin. Lekin ikkala bokschi ham o'z yo'lidan ketsa, katta ehtimol bilan 99% ishonaman, mazkur jang uchun biz revansh ko'ramiz. Va menimcha endi Aleksandr Usik A tomon bo'lib ringga ko'tariladi. Ya'ni o'sha chempion va mavqeyi nisbatan balantroq bo'lib ringga ko'tariladi. Bu Aleksandr Usik bu narsaga haqli, lekin endi Ruiz bilan Anthony Joshua jangida o'sha Ruiz g'alaba qozonishiga qaramay, baribir Anthony Joshua A tomon bo'lib ringga ko'tarilgan. Ya'ni u ko'proq gonorar olgan. Demak, revansh jangi Angliyadan tashqarida o'tkazilishi foiz jihatidan olib qarasak qanchaga teng bo'ladi? Yo'q. Shaxsan meni fikrim, bu jang baribir yana Britaniyada tashkil qilinsa kerak. Chunki bilamiz, Joshua bir marta Amerikada jang o'tkazdi, Britaniyadan tashqari muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Undan keyin Birlashgan Arab Amirliklarida jang o'tkazdi, Ruiz bilan ikkinchi jangi. Unda ham juda bir yorqin jang o'tkazdi deya olmayman. Joshua asosan yuqori darajadagi janglarni Britaniyada o'tkazgan va afsuski bu safar o'z uchun og'ir mag'lubiyatlardan birini aynan shu Britaniyada qabul qilib oldi. Lekin menimcha, yana agar revansh jangi bo'ladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan aynan Britaniyada o'tkaziladi. Nega axir Usik endi hamma shartlarni Usik qo'yadi-ku. Usik chempion, chempionlik titullarini qo'lga kiritdi. Ehtimol u boshqa joyda jang o'tkazish niyati bordir. Uning fikrlari hisobga olinsa kerak, baribir chempion. To'g'ri, gaping bu fikringizga ham qo'shilaman va yana bir ehtimol, bu safar Usik jangni o'z uchun, demak, ona vatan Ukrainaga ham olib kelishi mumkin. Bu ham muxlislarni anchagina qiziqtiradi, ayniqsa Ukraina boks ixlosmandlarini anchagina qiziqtiradi va yana bir taxminim yo'q emas, balki katta-katta o'sha gigant
davlatlar, pulni kattaroq tikadigan davlatlar, o'sha Saudiya Arabistoni, Qatar, Birlashgan Arab Amirliklari kabi davlatlar bu jangga taklif sifatida o'tkazish uchun taklif sifatida katta miqdordagi summa bilan chiqib, balki o'zida o'tkazish huquqini sotib olar, majrum promotorlik kompaniyasidan degan fikr ham yo'q emas menda. To'ppa-to'g'ri. Ayniqsa ushbu jangdan so'ng Aleksandr Usikni o'zi shundoq ham professional boks olamida o'z o'rni bor edi. Yanada mavqei yuqori darajaga ko'tarilib ketdi. Fikringizga qo'shilaman. Albatta bir arab mamlakatlari ham qiziqish bildirsa kerak. Menimcha Aleksandr Usik hamda Anthony Joshua jangi haqidagi fikr mulohazalarimiz yetarli deb o'ylayman va o'zimizni bokschilarimizga o'tamiz. Demak, Michel Soro hamda hamyurtimiz Isroil Madrimov jangi hozir barchani diqqat e'tiborida bo'lsa kerak. Xabaringiz bor, bu jang uchun o'ziga xos savdo ham o'tkazildi. Keling, shu haqidagi fikrlaringiz bilan o'rtoqlashsangiz. To'g'ri, super yarim o'rta vazn toifasida faoliyat olib borayotgan hamyurtimiz Isroil Madrimov o'zining navbatdagi jangini Michel Soroga qarshi o'tkazadi. Michel Soro amalda chempionlik kamariga ega, lekin uning chempionlik kamari jahon chempionlik kamari hisoblanmaydi. Gold mavqeidagi kamar ega. Gold kamari bu oldin o'sha reytingda yuqorida turardi, ya'ni umumiy reytingdan chiqarilgan holda yuqorida chempionlar qatorida aks etardi reytingda. Agar kuzatgan bo'lsangiz, keyinchalik esa WBA kamarlarni isloh qilgandan keyin qaytadan reytingga qaytarildi. O'sha vaqtinchalik jahon chempionlik kamari, ya'ni interim deb atalardi, yo'q qilindi. Regular kamar esa vakant qoldi mazkur vazn toifasida va bevosita endi chempionga da'vogar kerak. Bu vaziyatda Isroil Madrimov reytingda birinchi o'rinda turgan edi, Michel Soro esa reytingdan tashqarida. Endi kamarlar ba'zi bir kamarlar tashkilotdan olib tashlangandan so'ng bevosita mazkur gold kamari egasi ham reytingga qaytarildi va Isroil Madrimovdan bitta oldinga, ya'ni birinchi o'ringa Michel Soro, ikkinchi o'ringa Isroil Madrimov joylashtirildi. Bu bokschilar o'rtasida o'zaro promotorlik auksioni bo'lib o'tdi. Bu 20-sentyabr kuni bo'lib o'tdi mazkur auksion va WBA tashkiloti Isroil Madrimov va Michel Soro o'rtasidagi jangni jahon chempionlik kamari uchun yakuniy eliminator jangi maqomi sifatida e'tirof etdi. Bilasizmi, eliminator jangi bu jahon chempionlik kamari uchun saralash jangi desak to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni ikki bokschi, ikkita da'vogar bokschi o'zaro jang qiladi. Jang g'olibi esa amaldagi jahon chempioniga majburiy da'vogar bo'ladi va o'sha muddat kelganda jahon chempioni o'z kamarlarini da'vogardan himoya qilishi kerak bo'ladi. Mazkur auksion 20-sentyabr kuni bo'lib o'tdi va bunda majrum promotorlik kompaniyasi, ya'ni Isroil Madrimovning promotorlik kompaniyasi 245 ming dollar evaziga mazkur jangni tashkil etish huquqini o'ziga sotib oldi, o'zida olib qoldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bu endi 245 ming dollarning 60% bevosita chempionga, ya'ni Michel Soroga, 40% Isroil Madrimovga gonorar sifatida beriladi. Bu 147 ming AQSh dollari Michel Soroga, 98 ming AQSh dollari Isroil Madrimovga shunda tegadi. Shu o'rinda yana bir savol, shu bonus bormi jang uchun? Albatta, bokschilarimiz uchun ham bu bonus bor-u, lekin bu bonusni summasi jangdan oldin aniq aytilmaydi. Chunki bu mazkur, aynan mazkur jang qaysi boks kechida tashkil etilishiga ham bog'liq. Agarda mavqei anchagina yuqori bo'lgan, misol uchun Gennadiy Golovkinni olaylik. Gennadiy Golovkin yoki bo'lmasa majrum promotorlik kompaniyasida faoliyat olib borayotgan boshqa jahon tanigan, ya'ni anchagina tomoshabob undercardda o'tkazilsa, kartda o'tkazilsa, albatta buni gonorar uchun bonuslar, qo'shimcha bonuslar ham yuqori bo'ladi. Balki pay-per-view janglarda ham kartaga ham qo'yilishi mumkin. Buni keyinchalik bilib olamiz va shu narsani ham taxmin qilyapman. Balki qandaydir bir hozir oxirgi paytlarda ko'p ommalashdi bu blogerlar o'rtasidagi janglar. Balki agarda mana shunday kartlarga to'g'ri kelsa, albatta bokschilarni daromadi yana ham yuqoriroq bo'ladi. Bu shunchaki kafolatlangan gonorarlar va o'sha kartga qarab, pulli pulsiz translyatsiyaga qarab, jangni o'sha muxlislarni o'ziga jalb qila olishiga qarab qo'shimcha yana
televideniyadan tushgan mablag'lar, chipta sotuvidan tushgan mablag'lar qo'shimcha yana qo'shiladi albatta. Keyin shu o'rinda yana bir savol, Madrimov Soro to'qnashuvi markaziy jang sifatida bo'ladimi? Endi bilasizmi, Isroil Madrimov to'g'ri Amerika Qo'shma Shtatlarida yaxshigina tanildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Hozirgi vaqtdagi eng taniqli bokschilarimizdan, o'sha o'zini AQShda faoliyat olib borayotgan eng taniqli bokschilarimizdan biri shubhasiz bu Isroil Madrimov. Lekin mening shaxsiy fikrim, baribir Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lgan janglar uchun asosiy kart sifatida mahalliy jangchi qo'yilsa kerak. Bu mening albatta bu mening taxminim. Lekin shu bilan birgalikda mana shu auksion yakunida promotorlik kompaniyasi jangni tashkil etish uchun taxminiy sana va taxminiy joylarni, manzillarni belgilaydi. Mana shu manzillarning ichida Amerika Qo'shma Shtatlari bilan bir qatorda O'zbekiston ham bor. Balki bu jangni O'zbekistonga agar tashkil etishni reja qilgan bo'lsa, Eddikirin, balki asosiy jang sifatida mazkur jangni ko'ramiz va shu bilan birgalikda Murod Ahmadaliyevni ham balki keyingi majburiy himoya jangini mana shu Madrimov bilan birgalikda Humorenada ko'rsak, menimcha barcha xursand bo'ladi-yu, lekin baribir bu narsani amalga oshirish ehtimoli sal kamroq. Menimcha shu AQShda bo'ladi bu jang va qaysidir bir mashhur jangchini undercard'iga qo'yilsa kerak. Aynan bekorga bermagandim bu savolni, ya'ni navbatdagi savolimga javob oldim. O'sha Isroil Madrimovning jangi Toshkentda tashkillashtirish yoki O'zbekistonda istalgan bir shaharda tashkillashtirish mumkinmi degan ma'noda savol bermoqchi edim. Buni oldindan his qildingiz shekilli, javobni berib qo'ya qoldingiz. Keling, o'sha vazn toifasida Erislandiy Lara, adashmasam, vaznni yuqoriga ko'tardi. O'rta vazn toifasiga ko'tardi. Erislandiy Lara mazkur vazn toifasida WBA regular kamari sohibi edi. Regular kamari maqomi demak super chempionlik kamaridan keyingi o'rinda turadi va muntazam chempion deb ataladi, lekin haqiqiy jahon chempionlik kamari sifatida tan olinmaydi. U ikkilamchi kamar hisoblanadi, lekin keyinchalik o'sha Erislandiy Lara o'z faoliyatini o'rta vazn toifasida davom ettirishini tashkilotga ma'lum qilgan hamda mana shu kamar vakant qolganidan so'ng ko'pchilik kutgan edi Mishel Soro va Isroil Madrimov jangi aynan WBA regular kamar uchun bo'lishini. Lekin tashkilot iloji boricha ikkinchi darajali kamarlarni kamaytirayotganligi sababli bu jangni yakuniy eliminator jangi sifatida demak qabul qilishdi. Menimcha bu bir muncha yaxshiroq bo'ldi, chunki ikkinchi darajali kamar olgandan ko'ra asosiy kamarga da'vogar bo'lgan menimcha yaxshiroq. Keling, yuqorida ham ta'kidlab o'tdingiz o'sha javoblaringiz orasida, lekin alohida bir to'xtalib o'taylik. Eliminator jangini tarafini, tavsifini batafsil tarzda aytib bersangiz. Keling, futbol tarifi bilan aytaylik. Bu eliminator jangi futbol tarifi bilan aytganda yarim final. Yarim final. Ya'ni lekin boshqacha tomondan, ya'ni boks nuqtai nazaridan olib qaraganda har doim ham bu yerda 4 ta jangchi 2-2 ta juftlik bo'lib qatnashavermaydi. Ba'zan bitta jangchi, ya'ni bitta juftlik 2 ta jangchi o'zaro eliminator jangida ishtirok etadi va g'olib bokschi jahon chempioniga majburiy da'vogarga aylanadi. Lekin ba'zi tashkilotlarda bu turli xil boshqacha, misol uchun WBO tashkilotida birinchi o'rinda turgan, birinchi o'rinda qayd qilingan bokschi har doim demak majburiy da'vogar sifatida e'tirof etiladi va buni ko'pincha tashkilotning o'zi ham belgilab beradi, hech qanday eliminator jangisiz. To'g'ri, ba'zan eliminator janglar ham o'tkaziladi, lekin ko'pchilik holatda WBO tashkiloti eliminator jangisiz o'z ixtiyorida, ya'ni potensiali yuqori bo'lgan bokschini birinchi o'ringa joylashtiradi va bunga majburiy da'vogar sifatida qaraydi. IBF yo'nalishida esa bu reyting bilan bog'liq, ya'ni reytingda birinchi, ikkinchi o'rin har doim vakant turadi. Ya'ni oddiy bokschi qo'yilmaydi mazkur reytingda. IBF yo'nalishida 3-chi va 4-chi o'rinda turgan bokschilar o'zaro saralash janglarida ishtirok etadi va g'olib bo'lgan bokschi 1-chi o'ringa ko'tariladi. Agarda chempion qaysidir bir sabablarga ko'ra jang majburiy himoya jangini o'tkazish biroz cho'ziladigan bo'lsa, IBF zaxira sifatida 2-chi eliminator jangiga ham buyruq berishi mumkin va 2-chi da'vogarni 2-chi o'ringa joylashtiradi. Tushunarli. Menimcha Isroil Madrimov Soro jangi haqidagi fikrlar, mulohazalar yetarli deb o'ylayman, lekin Isroil Madrimovdan boshqa hozirda AQShda mashg'ulotlarini olib borayotgan Bektemir Melixo'ziyev hamda Murodjon Ahmadaliyev kabi hamyurtlarimiz ham bor. Keling, shularni navbatdagi janglari haqida biroz so'z yuritamiz.
Albatta, shu bilan birgalikda AQSh Amerika Qo'shma Shtatlarida hozirda Murodjon Ahmadaliyev hamda Bektemir Meliqo'ziyev o'zining navbatdagi janglar uchun tayyorgarlik olib borishmoqda. Murodjon Ahmadaliyev o'zining o'sha ikki yo'nalishdagi WBA va IBF yo'nalishidagi chempionlik kamarlarini majburiy da'vogar Ronni Rios, amerikalik Ronni Riosdan himoya qilishi kerak. O'zi aslida bu jang 18-sentyabr kuni tashkillashtirilishi reja qilingan edi, lekin afsuski o'sha koronavirus jangdan oldin topshiriladigan koronavirus testida Murodjon Ahmadaliyevdan virus aniqlanganligi sababli bu jang birozgina uzoqqa cho'zildi va taxminimcha noyabr oyida o'tkazilishi rejalashtirilgan, noyabr oyining 2.5 yarimida o'tkazilishi rejalashtirilgan mazkur jang va katta ehtimol bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'ladi. Bu jangni ko'pchilik o'zbekistonlik muxlislar intiqlik bilan kutyapti desak mubolag'a bo'lmaydi. Bektemir Meliqo'ziyev esa faoliyatining oxirgi jangida o'sha afsuski alamli mag'lubiyatga uchradi. Buni barchamiz ko'rdik. Ko'pchilik bu narsani kutmagan edi, lekin Bektemir Meliqo'ziyev hozirda o'zini anchagina tiklab olgan hamda Amerika Qo'shma Shtatlarida mashg'ulotlarini davom ettirmoqda. Katta ehtimol bilan uning jangi noyabr oyining 1.5 yarimida bo'lishi rejalashtirilgan. Shu o'rinda bir yangilikni aytib o'tmoqchiman. Bektemir Meliqo'ziyev mag'lubiyatga uchragan Gabriel Razado o'zining navbatdagi jangini Jaime Munguiyaga qarshi o'tkazadi. Bu o'rta vazn toifasida bo'lib o'tadi. Bektemir Meliqo'ziyev bilan bo'lgan jang super o'rta vazn, ya'ni o'sha 76 kg vazn toifasida bo'lib o'tgan. Lekin Jaime Munguiya hamda Gabriel Razado jangi o'rta vazn toifasida, ya'ni 72 kg vazn toifasida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Bu jang 13 noyabr kuni o'tkaziladi. Keyin shu o'rinda biroz Bektemir Meliqo'ziyev hamda Razado jangiga to'xtalib o'tsak, Bektemir Meliqo'ziyevning mag'lubiyatining asosiy sababi nimada bo'ldi deb o'ylaysiz? Menimcha Bektemir Meliqo'ziyev jangning dastlabki raundlarida o'zi uchun qulay pozitsiyada jang qilayotgan edi. Ya'ni u har doim hujumkor boks olib boradigan bokschi hisoblanadi. Ya'ni o'sha tanaga zarbalar, boshga zarbalar va kuchli zarba. Shunchaki zarba emas, kuchli zarba beradi va kuchli zarba berish uchun bilamiz, qulosh nisbatan gavdadan orqa tomondan yo'naltiriladi va bu Bektemirning himoyasida birozgina ochiqliklarni ko'rsatib qo'ydi. Va bilasizmi, Gabriel Razado butun jang davomida faqat bir holatni kutdi, ya'ni qarshi hujumda uni ushlash. Ikkinchi raundda ham mana shunday bir holatni ko'rdim, lekin zarbasi o'xshamagan. Aynan o'sha Bektemir Meliqo'ziyevga nokaut bo'ladigan zarba bergan, o'sha xuddi o'sha uslubdagi zarbani ikkinchi raundda ham bir necha marotaba bergan. Faqat Bektemir Meliqo'ziyev bunga chap berishga ulgurgan va shu bilan birgalikda bu narsa tajriba natijasi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Chunki Gabriel Razado to'g'ri mag'lubiyati ko'p, lekin mag'lubiyatini o'ta kuchli bokschilardan qabul qilib olgan va mana shu kuchli bokschilarga qarshi janglar uni yaxshigina toblagan desak mubolag'a bo'lmaydi. Bektemir Meliqo'ziyev esa endigina yetishib chiqayotgan, ya'ni qisqa muddat, hali 10 ta ham jang o'tkazgani yo'q. U uchun biroz tajriba yetishmadi ham deyish ham to'g'ri. Bu o'sha zarba tasodif emas demoqchisiz, bu o'ylangan zarba demoqchisiz, to'g'rimi? Bu zarbani tasodif, ya'ni o'sha taktika tasodif emas, ya'ni shunchaki Razadovni bir holatda yo'naltirdi deyishdan mutlaqo yiroqman, chunki jang davomida bir nechta ana o'shanday zarbalarni guvohi bo'ldi. Faqat o'xshamagan edi, bittasi o'xshab qoldi. Demak, buni zamirida murabbiylarni taktik kurashi kechgan hamda Freddi Rocha, yanglishmasam, Rosadani murabbiy Freddi Roch effekti birinchi o'ringa chiqqan. Shundaymi? Yanglishmasam. Albatta, Freddi Rochni deyarli barcha boks muxlislari yaxshi bilsa kerak. Freddi Roch bu mashhur afsonaviy bokschilardan bittasi. Manny Pacquiao'ni ham bevosita mashg'ulotlarda toblagan mutaxassis desak mubolag'a bo'lmaydi. Shuningdek Amirxonni ham tayyorlagan va shu o'rinda biroz ma'lumot berib o'tib ketaman. Freddi Roch bilan hamyurtimiz Alisher Rahimov ham ishlagan. Qaysi ma'noda ishlagan? Aynan Alisher Rahimov o'sha mashhur Amirxon hamda Manny Pacquiao'lar bilan sparring janglar o'tkazish uchun Freddi Roch tomonidan taklif etilgan. Demak, professional boks olamidagi fikr-mulohazalar shulardan iborat edi. Endi havaskor boksga o'tamiz. Kuni kecha Rossiyaning Moskva shahrida bo'lib o'tgan harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida tabiiyki terma jamoamiz ishtirok etdi va qaysidir ma'noda muvaffaqiyatli natijalarni qayd etishdi. Keling, ushbu
jahon chempionatida ishtirok etgan bokschilarimizdan qay birlari Serbiyada bo'lib o'tadigan jahon chempionatida ishtirok etish imkoniyatiga ega yoki borish imkoniyati yuqori? Keling avvalo natijalarga biroz to'xtalib o'taylik. Rossiyaning Moskva shahrida harbiy bokschilar o'rtasida jahon chempionati o'tkazildi. Mazkur musobaqada hamyurtlarimiz ham an'anaviy tarzda ishtirok etib keladi va bu safar bizda 7 ta medal bo'ldi. Ya'ni erkaklar o'rtasida 60 kg vazn toifasida ishtirok etgan Shunqor Abdurasulov hamda +91 kg vazn toifasida ishtirok etgan Lazbek Mullajonov finalda o'z raqiblarini mag'lubiyatga uchratgan holda, demak, oltin medalga sazovor bo'lgan bo'lsa, yana bir hamyurtimiz finalda ishtirok etdi. Bu 64 kg vazn toifasida Mujibulla Tursunov finalda anchagina qiyin jang o'tkazdi, to'g'risi. Uning raqibi Olimpiada o'yinlari ishtirokchisi Dmitriy Asanov edi. Bu jang Mujibullaga yaxshigina maktab bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Garchi mag'lubiyatga uchragan bo'lsa ham o'ziga anchagina tajriba oldi. Shu bilan birgalikda ayollar o'rtasida 75 kg vazn toifasida Mavluda Mavlonova oltin medalni qo'lga kiritdi. Bronza esa bizda 3 ta, ya'ni 51 kg Aziza Yoqubova, 60 kg Rayhona Qodirova hamda 69 kg Nabuxor Hamidovalar bronza medalni qo'lga kiritdi. Shu o'rinda yana bir eslatma. 60 kg vazn toifasida ishtirok etgan hamyurtimiz Rayhona Qodirova o'zining eski raqibi braziliyalik Beatriz Ferreraga bu safar ham imkoniyatni boy berdi. Bilan ko'pchilik esida bo'lsa kerak, mazkur bokschilar o'rtasidagi jang Tokio Olimpiadasida ham bo'lib o'tgan va hamyurtimiz bunday imkoniyatni boy bergan, lekin nisbatan bu safar anchagina yaxshi qarshilik ko'rsatdi. Endi boyagi savolingizga yuzlanamiz. Qaysi bokschilarimiz jahon chempionatida, ya'ni kelasi oyda shu oy oxirida bo'lib o'tadigan jahon chempionati, Serbiyada bo'ladigan jahon chempionatida ishtirok etishi mumkin. Bu yerdagi tarkibda oddiy bokschi o'zi yo'q. Har bittalari o'sha respublika chempionatlarida yuqori o'rinlarga sazovor bo'lgan bokschilar, xususan Lazbek Mullajonov respublika chempionatida g'olib bo'lgan, Shunqor Abdurasulov, Mujibulla Tursunov ham o'zini ko'rsata olgan bu borada. Mujibulla Tursunov ayniqsa anchagina yaxshi taassurot qoldirgan. Menda shaxsan Shunqor Abdurasulov ham yomon jang o'tkazmadi. Lekin bularning ichida eng imkoniyati yuqori Lazbek Mullajonov +91 kg vazn toifasida Lazbek Mullajonovning jahon chempionatida ishtirok etish imkoniyatlari yuqori degan bo'lardi. Nega? Bahodir Jalolov tanaffus oladimi? Endi bilasizmi, Bahodir Jalolov o'z ishini bajardi, maksimal darajada bajarib berdi, ya'ni bir muddat havaskor faoliyatdan anchagina o'sgan holda qaytib havaskor faoliyatiga qaytdi. Professional faoliyatdan bir muddat janglar olib bordi va anchagina o'sib havaskor faoliyatiga qaytgandan keyin u Osiyo chempionligi, Jahon chempionligi va Olimpiada chempionligini qo'lga kiritdi. U shubhasiz bugungi kunda dunyoda birinchi raqamli og'ir vazn toifasidagi bokschi hisoblanadi va shu narsani ham inobatga olish kerak. Bu yil bokschilarimiz uchun birozgina tig'iz keldi va ko'pgina chempionatlar aynan mana shu yilda o'tkazilishiga to'g'ri keldi. Xususan Osiyo chempionati ham, Olimpiada o'yinlari va kelayotgan Jahon chempionati. Bundan tashqari bir nechta xalqaro turnirlarda ishtirok etdi bokschilarimiz va bu narsa har bitta bokschiga baribir kuchli yuklaydi va charchoq alomatlarini ham demak chiqarishi mumkin. Ya'ni olib kelish charchoq alomatlari sezilishi mumkin bokschilarda. Va bilasizmi, Lazbek Mullajonov ham o'zini anchagina yaxshi tomondan ko'rsata oldi, xususan harbiylar o'rtasidagi jahon chempionatida ilk jangida Bahodir Jalolovning azaliy raqibi Azarbayjonlik Abdullayevni mag'lubiyatga uchratgan holda ko'pchilikda yaxshi taassurot qoldirdi va men ishonamanki, Lazbek Mullajonov jahon chempionatida ham munosib ishtirok etishi mumkin. Hali bu yosh bokschi, 22 yoshda va Bahodir Jalolovga munosib izdosh desak to'g'ri bo'ladi. Navbatdagi savol, kuni kecha WBO reytingi yangilandi va eng ajablanarlisi o'sha hamyurtimiz Olimjon Nazarov yanglishmasam yoki 3-chi yoki 4-chi o'rinda ketayotgan edi, birdaniga kuchli 15-talikni tark etdi. Bunga sabab nima bo'ldi deb o'ylaysiz? To'g'ri, WBO tayanch tashkilotlarining biri hisoblangan WBO yaqinda o'z reytingini yangilandi. Bunda 3 nafar bokschimiz demak joy olgan edi avgust oyida va yarim o'rta vaznda faoliyat olib borayotgan hamyurtimiz Qudratilla Abduqahhorov o'tgan oydagi o'rnini 9-chi pog'onani saqlab qolgan. Shu bilan birgalikda super yengil vazn toifasida Shojahon Ergashev ham o'tgan oydagi kabi 10-chi o'rinda qayd etilgan. Lekin afsuski
avgust oyi reytingida 3-chi pog'onada borayotgan o'ta yengil vazn toifasidagi bokschimiz WB Oriental kanali sohibi Olimjon Nazarov kuchli 15-talikni tark etdi bu safar va buning sababi sifatida oraliq tanaffuslarni aytgan bo'lardim. Ya'ni Olimjon Nazarov oxirgi jangini 2020 yil fevral oyida adashmasam o'tkazgan va undan keyin o'sha ayniqsa Sharqiy Osiyo mamlakatlarida pandemik holat avj oldi. Mazkur bu narsa bevosita bokschilarning demak holatiga ham ta'sir qildi. Ko'pchilik janglar bekor bo'ldi va qariyb 1,5 yildan beri Olimjon Nazarov jangsiz turibdi. Shu nuqtai nazardan ham menimcha WBO tashkiloti uni 15-talik reytingdan chiqarishga qaror qildi. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, aynan Olimjon Nazarov 23 oktyabr kuni Janubiy Koreyani Ansan shahrida o'zining o'sha WBO Oriental kamarini himoya qiladi. Bilamizki, mazkur haftada UFC olamida ham ajoyib janglar o'tkazildi. Keling, shu haqida ham biroz so'z yuritsak. Ushbu turnir qaysi jihatlari bilan muxlislar e'tiborini torta oldi deb o'ylaysiz? Darhaqiqat, avvalgi hafta UFC promotioni o'ziga xos jang kechasini tashkil etdi, ya'ni UFC 266 turniri. Bu jang kechasi muxlislarni qaysi jihatlar bilan e'tiborini tortdi, qiziqishiga sabab bo'ldi degan savolga shunday tarzda javob berishim mumkinki, fight card yomon tanlanmagandi. Aynan fight carddan ikkita chempionlik jangi o'rin olgan. Ya'ni o'sha yarim yengil vazn toifasida Volkanovski hamda Ortega jangi, shuningdek Valentina Shevchenko hamda Loren Murphy, shuningdek o'zini hurmat chaqiliqlari bilan muxlislarni ham hurmatiga, ham kulgisiga sabab bo'ladigan Nick Diasning bir 6 yillik tanaffusdan so'ng qaytishi, qolaversa tobora yuksalishga erishib borayotgan gruziyalik Mirab Dvalashvilini Marlon Moraes bilan jangi, shuningdek prelim karddan ham bir qator qiziq janglar o'rin olgan. Albatta, bu jang kechasini UFC'ni muntazam kuzatib boradigan muxlislar orziqib kutganligi aniq. Keling, shu o'rinda dastavval og'ir vazn toifasida o'tkazilgan jangga e'tibor beramiz. Ya'ni Curtis Blades hamda Rosenstrike jangi. Mazkur jang sizda qanday, demak, qaysi jihatlari bilan o'ziga tortdi hamda mazkur jangda g'alaba qozongan Blades'ning navbatdagi raqiblari kim bo'lishi mumkin? Endi bilasan, bu ikki titanlar jangi og'ir vazn toifasida har doim o'ziga xos nokautlarni tomosha qilamiz, o'ziga xos zarbalarni guvohiga aylanamiz. Rosenstrike nisbatan sekinroq jangchida. Aynan u o'ziga nisbatan tezroq bo'lgan o'sha raqiblaridan mag'lubiyatga uchragan. Jumladan o'sha Francis Ngannou, mana Curtis Blades ham unga nisbatan chaqqaroq edi, unga nisbatan texnikasi yuqoriroq edi. Aynan shu jihati asosiy sabab bo'ldi Rosenstrike'ning mag'lubiyatiga. Albatta, bu meni shaxsiy fikrim, kimlardir qo'shilmas. Endi Curtis Bladesni navbatdagi raqibi deya men ideal variant Stipe Miocic degan bo'lardim. Sababi Francis Ngannou hamda Cyril Gane o'rtasidagi jang bo'lib o'tishi ko'zda tutilgan. Hozircha qachon bo'lib o'tishi noma'lum. Stipe Miocic buni kutib o'tiradimi yoki yo'q? Shuning uchun menimcha shu Curtis Blades hamda Stipe Miocic jangini tashkillashtirsa kerak. Albatta, uzoq tanaffus jangchilarning zarariga ishlaydi. Shu nuqtai nazardan Stipe Miocic ham bu jangga rozi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Albatta, bu mening shaxsiy fikrim. Ahmad aka, shu o'rinda menda bir o'zini qiziqtirgan savol bor-da. Mazkur vazn toifasida, ya'ni og'ir vazn toifasida biror bir o'zbekistonlik MMA jangchisi bormi? Ya'ni UFC ga o'tishi mumkin bo'lgan hamda top darajadagi jangchilarga munosib qarshilik ko'rsatishi mumkin bo'lgan. Endi bilasizmi, O'zbekistonda asta-sekin MMA rivojlanib bormoqda. Mana MMA assotsiatsiyasi tashkil qilindi. Lekin har doim bizda kuchli jangchilar bo'lgan. Misol uchun o'sha Alloh rahmat qilsin Murodxon To'rayev o'z vaqtida yulduzli davrida ajoyib janglar ko'rsatgan, ajoyib jismoniy holatga ega bo'lgan. Shuningdek, Muzaffar Rajabov, u asosan 93 kg vazn toifasida o'tkazgan-ku, lekin keyinchalik o'sha vaznini ko'tarib og'ir vazn toifasida ham harakat qilgan. Uni ham bir yulduzli onlari yoki Amin Ergashev ham o'sha MDH mamlakatlarida anchagina nom qozongandi. U ham hozir endi yoshi 36 ga borib qoldi. Uni yoshli paytida unda ham salohiyat yuqori bo'lgan. Shuningdek, Sasha Stalerov, Aleksandr Stalerov ham ajoyib janglari bilan muxlislarda yorqin taassurot qoldirgan. O'ylaymanki, ularning eng gullagan davrida
UFC'da harakat qilsa yo'qolib qolmasdi. Albatta yuqori natijalar qayd eta olardi deb ayta olmayman, lekin yo'qolib qolmasdi. Chunki ularda salohiyati yetarli edi. Shuningdek, eng yosh debyut qilgan jangchimiz Azamat Bahodirzoda bor edi. 17 yoshida adashmasam, o'sha MMA yo'nalishida, professional MMA yo'nalishida debyut jangini o'tkazgan. Bilmadimki, hozirda kam namo bo'lib qoldi, ya'ni janglarini kuzatmayapmiz. Hozir nima bilan band, buni bilmayman-ku, lekin Azamat Bahodirzoda ham anchagina salohiyatli jangchi edi. Shuningdek, hozir endi yoshlardan kim bor? Azamat Nuftullayev bor, O'tkir Rajabov bor, Humoyiddin Muxtorov kabi jangchilarimiz bor. Azamat Nuftullayev o'sha intervyusida aytib o'tdi-ku, asosiy maqsadi Bellatorda urushishgan. Menimcha yaxshi variant, lekin Bellatorda u o'z imkoniyatini ko'rsata oladi. Asta-sekin mana rivojlanish bosqichiga ko'tarilyapmiz. Vakillarimiz UFC'da o'z janglarini o'tkazyapti. Mana 3ta jangchimiz Mahmud Murodov, Zarux Adashev, Said Yoqub Qahramonov, shuningdek Liliya Shakirova ham bor edi. Xullas, asta-sekin UFC olamini ham zabt etamiz va aynan o'sha og'ir vazn toifasidagi vakillarimiz ham o'z janglarini shu promotionda o'tkazadigan umiddamiz va bu borada ularga omad tilaymiz. Endi yana o'sha UFC 266 jangchasiga qaytsak, bu mazkur kartda ishtirok etgan Nick Diaz qaytishi, siz nimalarni kutgandingiz bu jangchidan hamda u muxlislar uchun yorqin jangda uddalay oldi, undan chiqa oldimi? To'g'risini aytaman, men Nick Diaz'dan hech nima kutmagandim, hech nimani amalga oshirdi. Sababi Nick Diaz oxirgi jangini yanglishmasam 2015-yil yanvar oyida o'tkazgan Anderson Silva'ga qarshi 6 yil, deyarli 7 yil vaqt o'tdi. U 7 yil ichida o'sha xorijiy matbuotda bot-bot ko'zga tashlanib turdi, ya'ni hurmatcha qiliqlari bilan. U sportni butunlay tark etgan, o'sha maishatga berilgan, buni bevosita o'sha face-to-face ham, jangda ham ko'rdik, jismoniy holatidan ham guvohi bo'ldik, uni qanday holatda ekanligini. Menimcha u muxlislarni yodidan ko'tarilib unutilib qolganda bir o'zini eslatib qo'ymoqchi bo'lgan yoki pul tugab qolgan. Albatta hazil, o'sha adashib ketib nokautga uchratib qo'ysam bonus olaman degan maqsadda qaytgan bo'lishi mumkin. Hazil, to'g'ri tushunasizlar. Demoqchi bo'lganim, o'sha Robini o'zi nokaut bilan yutgan avval, lekin bu safar o'sha jismoniy holati pand berdi. Robi esa aktiv holatdagi jangchi. Garchi u oxirgi janglarida mag'lubiyatga uchrayotgan bo'lsa-da, lekin u faol, uni jismoniy holati joyida. Aktivda, bir so'z bilan aytganda, shu nuqtai nazardan ustunlik Robi tarafida bo'ldi va u g'alabaga erishdi. Demak, mazkur kechada eng qiziqarli janglardan biri yana bir Valentina Shevchenko hamda Lauren Murphy jangi bo'ldi desak, bolag'a bo'lmaydi. Bular o'zaro munosib raqiblarmidi siz uchun? Endi bilasizmi, Valentina Shevchenko o'zini divizionida yaqqol dominant. Yaqqol dominant. Meni qiziqtirgan narsa Lauren Murphy o'sha Liliya Shakirova bilan jang o'tkazdi va shu nuqtai nazardan ham Valentina Shevchenkoga qanchalik darajada qarshilik ko'rsata oladi deb kutgandim. Biroz qarshilik ko'rsatdi. Men kutganimdan da uzoqroq qarshilik ko'rsatdi Murphy. Men 4 raund davom etadi deb o'ylamagandim bu jangda, lekin Murphy qaysidir ma'noda buni uddaladi. Lekin Valentina Shevchenko baribir klass borasida undan bir bosh emas, ikki bosh baland edi. Shuning uchun ham u g'alabaga erishdi. Shevchenkoning navbatdagi raqibi kim bo'lishi mumkin? Endi bu masala. Valentina Shevchenko o'zining divizionida barchasini mag'lubiyatga uchratib bo'ldi, yetakchilarni. Andra deymizmi, Chukayan deymizmi, hammasini mag'lubiyatga uchratib bo'ldi. Kim qoldi? Calderwood qoldi. Calderwood menimcha Shevchenkoning darajasiga yaqinlasha olmaydi ham. Endi unga munosib raqib kim bo'lishi mumkin? O'sha minimal vaznni qo'yadi, somoncha divizion deb qo'yadi. Roz Namayuna hamda Veli jang bor bu divizionda, lekin ular ham aynan Shevchenko darajasida deb o'ylamayman. Uning uchun bittagina raqib bor, bu ham bo'lsa Amanda Nunes. Amanda Nunes bilan 3-chi jang tashkillashtiriladimi yoki yo'q, buni bilmadim. Balki o'sha Invicta deb qo'yadi, ayollar ligasi. Ayollar ligasidan balkim yangi iqtidorlar yetishib chiqayotgandir Shevchenkoga qarshi jang qila oladigan. Mazkur turnirdagi yana bir super jang bu Merab Dvalashvili hamda Marlon Moraes o'rtasida bo'lib o'tdi. Bu jang haqida fikringiz qanday? Menimcha ushbu turnirning bezagi bo'ldi bu jang. Merab Dvalashvili juda yuqori cho'qqiga ko'tarilib boryapti. 6 jangdan iborat g'alabali seriyasi mavjud. Marlon Moraes esa o'sha barqaror jangchi deb ayta olmayman, to'g'ri u o'sha chempionlikka da'vogar bo'lgan Genri Sehudo bilan jang qilgan,
ko'plab jiddiy raqiblarga duch kelgan. Unda tajriba yuqori deb aytishim mumkin-ku, lekin jangdan avval Dvalashvilini osonlik bilan mag'lub eta oladi deb o'ylagandim, lekin taxminim biroz noto'g'ri chiqdi. Dastlabki raundlarda Marlon Moraes ozgina qoldi Dvalashvilini mag'lub etib qo'yishga, lekin Dvalashvili matonat ko'rsata oldi-da, unda xarakter bor. Shu nuqtai nazardan u g'alabaga erishdi. Keling endi jang kechasining asosiy to'qnashuviga, markaziy to'qnashuviga e'tibor qaratsak, ya'ni Volkanovski hamda Ortega jangi. O'zi adashmasam Volkanovski mag'lubiyatga anchadan beri mag'lubiyatga uchramagan jangchi hisoblanadi. Va bu narsaga o'rtaga harakat qilib ko'rdi, afsuski o'xshamadi. Lekin bu jang haqida fikringiz? Lekin Ortega ham yomon jang qilmadi. Juda ham jiddiy qarshilik ko'rsatdi. Boshda ko'rdingiz, sarmishillardan o'sha uchburchak holatlardan chiqib keta oldi Volkanovski. Menimcha, uning o'rnida boshqasi bo'lganda Ortega g'alaba qozona olardi. Volkanovski xarakter ko'rsata oldi. Volkanovski o'zi regbidan chiqdi. U o'sha qo'l zarbalari, oyoq zarbalari, o'sha Max Holloway'ni ham shu tarzda mag'lub etgandi. Xullas, juda chiroyli jang bo'ldi. Ortega'ga ham, o'sha Volkanovskiga ham shunchaki tasanno deyishim mumkin. Ajoyib jangni guvohiga aylandik. Endi uni mana shu g'alabali seriyalarini kim to'xtatib qolishi mumkin deb o'ylaysiz? Bilasizmi, endi Volkanovskiyning g'alabali seriyalarini o'sha eng divizionidagi munosib raqib baribir Max Holloway. Max Holloway navbatdagi jangini Yair Rodrigesga qarshi o'tkazadi. Aynan ushbu jang g'olibi Volkanovskiy bilan to'qnash kelish kerak aslida. Lekin jangdan keyin Konor Makgregor hamda Genri Sehudo ham Volkanovskiyni jangga chorladi. Volkanovski ham bunga tayyorligini bildirdi. Bilasiz, bu UFC. UFCning rahbari esa mana shunday katta janglarni o'tkazishga ishtiyoqmand bo'lgan Dana White hisoblanadi. Ehtimol bu janglarni ham ko'rishimiz mumkindir. Fikrlar uchun kattakon rahmat. Rahmat aka. Mazkur, demak, ko'rsatuvimizning birinchi sonidan anchagina suhbatlashdik, fikr almashdik, haftaning muhim yangiliklarini muhokama qildik. Va o'ylaymanki, kelasi hafta uchun bizni ajoyib yana qo'shimcha yangiliklar, muhokamalar kutib turibdi. Juda ham muhim mavzular bor keyingi sonimizda. O'ylaymizki, bizni kuzatishda davom etasiz va aslo zerikib qolmaysiz. Ko'rishguncha. E'tiboringiz uchun rahmat.